1998 yıl dehqon xo'jalik qilib olganmiz. Dehqon xo'jalik qilib olganmiz. O'shandan beri xudoga shukr. Sekin qarab, netib, mana jo'nab beri ko'chatda chetiga chipcha. Misol uchun bir yil bir qator, keyin bir qator. Betli qo'lingizni qirga o'xshagan joy edi. O qirni bilasizmi? Shunaqa qirga o'xshagan joylaydi. Keyin sekin-sekin surdirib, haydatib, mashina qilib yotib yer qilib olganmiz-da. Endi foydalanib turaveraylikchi, xudoga shukr. Endi hosil endi olmaymiz. Dehqonlarniki tavakkal. To'g'rimi yo noto'g'rimi gapim? Dehqonchilik tavakkalchilik. Xudoga shukr, olmayman. Endi bunisi bo'lmasa bunisi bo'ladi, bunisi bo'lmasa bunisi bo'ladi. Bittasi ko'tarib ketadi-da. O'ch qolmayapmiz-ku. Uchun yaxshi bo'lmadi-da mana bu bedalar. Suv bo'lmagani uchun mana tepada hani bug'doy bo'ndilarni ekib olgan edi, hadi buna buna tortishavergan, keyin birga bo'lardi. Bodom qilib qo'yganmiz. Bodom je sersuv narsa emas-ku. Bog'da endi bodom bor, anor bor. Shu asosiysi. Nasib kerasha tuzak olmasak bo'lardi. Endi ba'zi biri bu yil kamroq qildi. Ba'zi biri yoshlari hali 3 yashar, 4 yasharda tuzak. Katta tuplar kam qildi-da. Bir kelay, ikki kelay shunaqa. Endi xudoga shukr, bo'lmaymiz. Endi bo'lyapti-ku. Har qalay. Endi nima deydi, hamma narsaga ham mehnat qilsang bo'ladi-ku. Mehnat qilmasang bo'lmaydi-ku. Ekib qo'ygan bilan ekib qo'yib qaramaganlar ham bor, ekib yaxshi qaraganlar ham bor. Kim nimadan baraka topsa shuni qiladi-ku. Biz endi dehqonchilikdan baraka topganmiz.